Jon, nima qilyapsiz bu yerda? Man nima man Стоп. Man nima qilmoqchisiz? Yaqinlashmang menga. Yaqinlashma, Mahirochan, iltimos. Iltimos, yetadi, iltimos. Yo'q, yaqinlashmang, Mahirochan. Agar siz hozir mening kanalimga obuna bo'lsangiz, men obunachilarimga yoki pulga muhtoj bo'lgan odamlar uchun har bitta obunachi uchun 50 so'mdan beraman. Ya'ni bu degani 100 ta obunachi 5000 so'm, 1000 ta obunachi 50 ming so'm. Va albatta buni Telegram kanalimda bemalol ko'rishingiz mumkin. U yerda konkurs qilib, pulni aynan kimga berishimizni aniqlab olamiz. Bu degani obuna bo'ling va o'zingiz boy qiling yoki meni kambag'al qiling. Aytgancha Telegram kanaliga obuna bo'lib konkursga qatnashib qo'yinglar. Okey, bo'lmasa qani ko'chaga chiqaychi, ko'chada nima gaplar ekan? Va qanday toza havo. Mahirochan? Стоп. Nega bular quvlayapti? Voy, yaramas, Mahirochani quvlama. Yaramas, Mahirochani quvlama dedim senga. 190 hozir. E, quvlama desa senga nima qildi bu senga? Mahirochan, паника qilmang, sizni o'zim qutqaraman mana bu marazdan. Voy maraz, nega quvlayapsan mana? Mana o'zimni asalchamni nega quvlayapsan san? Ha, nima bo'ldi? Pul tushib qolibdi, o'sha qaytarib bermoqchiman, qochib ketadi o'zi. Pul tushib qolibdi? Nada? Qaytib beraman desa qochib ketyapti. Yo'q, yo'q, maqsadda o'ylab. Anu, menga berib qo'ying, bo'pti. Bor, o'zi berib qo'yay, bora qoling. Okey. Mahirochan, men keling, pul tushib qolgan ekan. Pulisi qaytarib bermoqchi ekan u kishi. Ani Mahirochan, qo'rqmang. Mahirochan. Yo, maya bola ne bu? Hammaga assalomu alaykum, mana o'sha Felix va Mahirochan паника qilmang desa, Ziyod aka shotda, voy bo'ldi. Haydab yubordim o'zim, voy, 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 паника. Mahirochan, qayersiz? Yo-mayo. Mahir bu qiz namuncha yuguraveradi, ey. Mahirochan, menga qarang siz. Mahirochan, ha? Dadika ke tukuminya urina nata. Yo-mayo. Mahirochan juda zo'r olib parkur yuzganimi вообще Minecraft ekan. Mahirochan, iltimos, sizlarni o'qib bering, onasini yemsin. Вообще boru. Mahirochan, qattasiz siz. Mana u qiz qochaverar ekanda. Yo'q. What the fuck, bro? Are you sure about this? Nimalar bo'lyapti? Bola bot yo'q. Spam bo'ldi yana. Mahirochan, iltimos, qochmang mandan. Mani yomon maqsadim yo'q, Mahirochan. O'zingiz ham bilasiz, o'zim вообще pok bo'laman. Ha, yo'q, Mahirochan. Mahirochan, yiqilib tushdingizmi? Mahirochan, tirikmisiz? Mahirochan. Hech kim ko'rmayaptimi? Qani, bismillah, qo'l qo'l, mayli, hazillashib, hazillashdim. Mahirochan, eshitamisiz, tirikmisiz? Bola hushdan yetib qolibdi-yu, manimcha yiqilib tushibdi. Qani, o'zi sekin ko'taraychi. O, bismillah, qani, yo'q, yo'q, namuncha og'ir bu necha kilo bu? 96 kilomi? Qani, sekin, yo'q, yo'q. Mahirochan, namuncha semizsiz. Hozir yursangiz bo'lmaydi, Mahirochan. Mayli, necha bo'lmasa uyga olib kiraylik-da hozir bolalar, вообще emas, qochib qolibdi anavi qizni. Qani, sekin astalik bilan bolalar. Okey, зато bolalar qahramonlik qilamiz. Так что bolalar biz gentlemanmiz. Albatta, like bosib, kanalga obuna qo'yinglar bolalar. Bitta Mahirochan uchun bitta like, и bitta obuna bolalar. To'g'rimi? 100% bolalar. Вообще qani, sekin. Mahirochan, паника qilmang, Ziyod tog'a shotda. Mahirochan. Bo'ldi, bilan jo'xor bo'lmasa bu. Bolalar. Okey, qani, bu sekin kiraylikchi bo'lmasa, qani. Yomay, yomay, endi kirmayapti, mayli. Qani, bismillah, qani, yaxshi. Yaxshi, yotqiz. Yo'q, noto'g'ri yotib qoldik mana u. Bo'ldi bola, bir masa qilib xolos yotqizib onasini yemsin. Pastga kirasan, qo'l qo'l qo'l, mayli, ha, mayli, hazillashib, hazillashdim bolani endi o'ziga shu kutish kerak и всё, bola onasini yemsin. Mahirochan endi biz bilan. Man umid qilamanki, bolalar uyg'ongandan keyin menga albatta rahmat aytadi va evaziga bir nima beradi bolalar. Ya'ni yoki bir narsa qiladi, to'g'rimi? Mahirochan da 100% bolalar. Mehrochan, паника qilmang, bo'ldi. Man bilan onasini yemsin bo'ldi. Ну, o'sha lekin kech tushdi onasini yemsin. Felix, pashtamisan? Стоп, o'tira qolsan san, bor bor qiz bilan. Ну, bu xullas bu mani do'stim. Okey, qara, qara, короче, qara. Bizlar qishloqqa zombi apokalipsis yaqinlashyapti. Zombi apokalipsis, hazillashmayapsan qiz. Короче, qara, qara. Bora, san kim? Короче, bizlar qishloq himoya qil. Nima, man hali Mahirochan kerakman, man hali o'lib ketish niyatim yo'q. E, man yaxshi похуй chavotsan, давай qil himoya. Anu shuncha qurol, voh, voh, shartmi shuncha qurol? Albatta shart ukam. Давай, himoya qilasan, короче, men bu yerda yo'qman, okey? Shuncha qurol shartmi 100%, ja, lekin men unaqa bilmadim endi. Men unaqa. Oh, yo, buni kerakmidi mana ular? Bo'lmasa himoya qil, давай, tez tez ovgacha olib sen kelyapsan, man ketdim. To'xta, to'xta, garang, to'xta, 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 garang. Sen bilan hozir alohida gaplashib olamiz. Mana ularni qaranglar ko'pligini, qaysi birini olayman? Вообще miyam achib ketib qoldi-yu. Doktor, eng keraklisi. Olma kerak hozir, doktor. Mana bu granata, ovqat turadigan. Yo'q, mana ovqat turadigan qo'rqib ketaman, o'zim паника qilyapman. Nima bu bo'ldi bu? Olmang, yovon. Aniq kerak bu. Albatta, zilam uchun olmas ketdim. Yo'q, ma yo'q, bolalar, qo'rqib ketaman. Qani bismillah, bolalar, o'zi kerak emadi mani boshimga shular. Onasi esa qani bismillah chiqargach, ana yana zombilar bo'ldi. Mayli, lekin zombilar bor ekan. Kam bular onasi demisin bolalar? Короче, bola hazillashibman. Mana bularni qaranglar ko'pligini. What the fuck, bro? Are you sure about this? Ma, super. Yaxshi. Yaxshi, bola yaxshi. Паника qo'ymiz bizda. Hamma narsa bor. Otishini qaranglar mana ularni. Insof bilan bo'l, mutantlarimni qarang bo'l ko'pligini. Man super. Man stop, stop, stop. Axir menda ovozni kamaytira olaydi bolalar. Вообще sizlarga yoqmayapti bilan ovozi. Mana ma suba. Ma ma kayf qil. Ma kayf qil, ma kayf, ma kayf, ma kayf qil bolalar onasi desin. Bular oldida вообще mani kuchim bo'lmaydi-yu. Ko'pligini qaranglar mana ularni. Ay, yo'qma, yo'q. Bismillah. Bismillah. Yortashiyman, chonsalam ukalarim. Uyg'on hamda hammang давай. Yo'qma, uyg'onma, hazillashdim, uyg'onma. Stop, stop, bu yerdan ketish kerak bolalar, bu yerdan ketish kerak. Bu yerdan ketish kerak bolalar. Okay. Okay, let's go. Masuba, masuba, masuba. Okay. U kirma, apa buvingni o'ldirib yuboraman hozir. Okay, okay, давай bola, man snayper endi. Yo, ma yo, bola. Kerakmidi shu boshimga, yosh boshimga kerakmidi bolalar shu. O'ldir, o'ldir, yo'q, vor, tinchit, o'ldir, onasini emsin. Ma, kayf hammang короче ukalarim. Yonib ket. Vo, yo'q, bu ko'pligini mutantlari. Bo'ldi, mutant menga kerak emas onasini emsin menga. O'zi ham bo'laveradi mana ularni. Mutantlar nima kerak menga? Ko'pligini qaranglar bolalar. Wow, yo'q, o'zligi kam qoldi bolalar. Wow, men ko'pligini hazillashma kam qolmabdi bolalar. Hazillashma kam qolmabdi. Qoch. Bor, oshalarga borlar sesini. Mendan-da kuchliroq kerakmi senga? Mendayin loy. Oh, yo'qma yo'q. Sekin. Okey, okey, mana ol, blasterdan ol onasini yesin. O'lib ket. Nima otdi? Mayt otgan ekan bolalar. Mana Skarl bor, короче, bor yo'qol hammang. Okey, okey. Bittasi minus, bitta mutant minus. Okey. Okey, ikkinchisi minus, uchinchisi minus. Mutantlar lekin hali 3 ta, yana 4 ta, 5 ta. What the fuck, bro? O'lib ket. Politsiyachini yo'qotish kerak. Mana uni o'ldir. Mana uni ham tinchit. Okey, yo'qma, yo'q sekin bolalar. Umid qilamanki, zerikib qolmayapsiz. Zerikayotgan bo'lsanglar ham uzr. Okey, ta'sir qilmadi-yu baribir nima otdim man. O'kirma apa buvingni. Okey. Masuba. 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 Mohiruchan uchun men yashashim kerak bolalar. Mohiruchan uchun, jonim uchun, vatanim uchun, mas'ul Mohiruchan uchun xullas. Qoch. Okey. Yaxshi, yaxshi, yaxshi bu yo'qma yo'q bolalar. Короче, bittaga aytaymi onasini emsin bolalar. Bitta zo'r usul bor. Ah, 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 bolalar, men axir hacker va cheaterman. Men Mohiruchan uchun yashashim kerak edi bolalar va mana nima qildim? Yashadim Mohiruchan uchun. Mohiruchan mana so'kma buvingni. Man kelajagimiz uchun bu ishni qildim. Ну, да, shunaqa xullas. Mana uni bu Mohiruchan.